Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'lar. Bir ikki xayr yildan so'ng kelmaydi ko'zlariga nam. Topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanimiz chiriydi, qalbimiz kemik. Suyak chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi, foyda berarmikan imtihonda ham. Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barin afv etarmi Robbim, Xudoyim, bir umr g'oz turgan qaddimiz edik. Tiriklikda o'ldi mehr muhabbat. Oqibat nelikin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat. U emas, o'zimiz shakkohlik qildik. Jannatga arziyli banda bo'ldikmi? Qani sunnatimiz, qani farzimiz? Besh mahal namozda sobit turdikmi? Almisoq kunida qoldi aslimiz. Dunyoga berildi. Dunyolar qani? Oq kafan, tor tobut ko'rganlarimiz hozir yashamoqdan bormikan ma'ni? Tan tirik, ruhlari o'lganlarimiz. Marhum yo marhuma atashar bizni, hattoki ismimiz bo'ladi unut. Aytaylik qalblarda bor barcha so'zni. Qabrda kutmoqda to mashhar sukut. O'tkinchi hislarga berildik chinor. Qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz nam. Qanisan, uyg'ongin, muruvvat vijdon. Janoza o'qilar bir kun bizga ham.